Xiva shahri, Qosimobod shaharchasi, Binokor mahallasida 4-qavatda joylashgan 4 xonali kvartira sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 90 kod bilan 725 31 19, 62 kod bilan 377 24 85. To'rtko'l tumanida 1-qavatda joylashgan 3 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 951 10 01. Shovot tumani markazida 400-600 metr kvadrat qurilish osti yer maydonlari kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Shirin posyolkasi. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 211 38 83, 99 kod bilan 538 83. Biznes partnyor mas'uliyati cheklangan jamiyati bir sa dasturi buxgalteriya hisobida ishlay oladigan ish stajiga ega malakali hisobchilarni shartnoma asosida ishga taklif qiladi. Manzil Urganch shahri Al-Biruniy ko'chasi 27-uy. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465 88 44, 97 kodi bilan 526 88 44. Mikrokredit bankdan kundan kun yaxshi nomli yangi omonat turini qarshi oling. Endilikda siz o'z mablag'laringizni bor yo'g'i 5 kunga omonatga qo'yib, qo'shimcha pul mablag'larga ega bo'lishingiz mumkin. Omonat muddati 5-30 kun muddatga 17%, 35-60 kun muddatga 18%, 65-90 kun muddatga 21%. Omonat miqdori cheklanmagan. Qo'shimcha to'lov qabul qilinadi. Manzil Urganch shahar Abdulla Qodiriy ko'chasi 2-uy. Mo'ljal Xorazm viloyati Ogohiy nomidagi musiqali drama teatri. Xonqa tumani Madir qishlog'ida 3 xonali 200 metr kvadrat namunali hovli joy zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 456 45 86, 99 kodi bilan 506 45 86. Xitoyda ishlab chiqarilgan 19 kilovatt tok beruvchi generator va suv nasosi hamda motor sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 561 09 54. Urganch shahar O'zbekiston ko'chasi 2-uy 48-xona manzilda faoliyat olib borayotgan WizGreat IDS mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdor shaxslari tomonidan 2019 yil avgust oyidan dekabr oyiga qadar dunyoning 40ga yaqin davlatlariga ishga yuborishni va'da qilib, 30dan ortiq fuqarolarni aldab, yolg'on ma'lumotlar asosida shartnoma imzolashga erishib, ularning juda ko'p miqdordagi jami 347 million 211 ming so'm pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritganligi holati bo'yicha Urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organli faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 1-son ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz.